Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz sizga uylanishi uchun nima qilish kerak? Bo'lajak turmush o'rtog'im men uchun bitta qasr qurib, duelga chiqsa, qaysi bir tirik qolsa, o'shanga turmushga chiqaman. Qanday yigitga turmushga chiqqan bo'lardingiz? Bilasizmi, menga tilla, brilliantlar sovg'aga bersa, keyin bitta biznes ochib bersa, keyin bitta mashina olib bersa, unga turmushga chiqqan bo'lardim. Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlardingiz? Qanaqa bo'lishini xohlayman? Avvalambor, men bu narsaga xafa bo'lsam, yo bu narsa desam, в ответ menga xafa bo'lmasin. Lafzi bo'lsin, u bu narsa desa agar qilsin yoki demasin, o'zini fikriga ega bo'lsin, oyisini gapiga kirib gap ish qiladigan bo'lmasin. Meni hamma joyda blokka tiqib tashlamasin har urushganimizdan keyin. Shu. Bo'ldimi shumi? Boshqa ishni xohlamaysizmi? Da, bo'ldi вроде. Bitta narsa esimdan chiqdi. Mendan qarzga pul so'ramasin, bo'ldi.